Әтігелігіңіз қайырлық болсын, директор. Бәк салапәтlik болып кетіпсіз. Мен сізге нем деген? Бұндақ зом-зо қылыңға үрметлі қошам жоқ деген mi демеген? Шындақ. Есімді ба? Әміз есімді. Әміз неміш қылсыз бе еді? Зом-зо әмәз. Сәмимеліктен шықтым. Мұнда күлсем пек чыралық болып кетімен деп ойлап қалға оқшымым сіз. Бұнда сақты күлсіңіз, өмічкінің тоғырдек болып кеткен қорықларыңызды өшірамай екенсіз. Ма яшық кіріп қалғанда, қорықларын анчы-мұнчы жұғыштырып үйгілік. Мен декат қылай. Дикkat қыламсыз, қыммамсыз, bu çırayınız bana bәрібір. Жаныңыз ма? Әплақ. Нейраларын толылығын. Direktor, қақпарыңыз. Шыққаныңызды әсілі алды келтіріп қойдым. Кешеш түнімегенсіз? Яқай, адаттікіден шүрсәл балдырақ келдім. Бүгін жо, қанда барлаштырышла ба? Бүгін әтеген saat 9-da plan bölümü, təşviqat bölümü bilen жығыныңız ба. Düşdə şirketimiz bilen həmkarlaşqı kelgan mehmonlar bilen tamaqda bolasız. Tamaq vaqti yarım saatdan ishib ketmisin. Ularga tushuntirib qo'ying, ha? Bo'ldi. Tushdan keyin yangidan tijorat boshlagan do'konimizni ziyorat qilasiz. Yo'q, kelari 20 yillik xomcho'p plani yig'ini qachon? Atsa 8da. 8da. Yig'indan burun lider bilan ko'rishishga o'rnashtiramiz. Ha? Lider bilanmi? Ha, tamamda. Lider bilan ko'rishish uchun eng oz bo'lganda 2 kun burun kelishish kerakdi. Bu men deydigan deb qo'ydim. Buni qila olamsiz, qila olmamsiz. O'zingizning xizmat iqtidorini ko'ring. Rahmat. Chiqib yuringizlar chiqsin. Düştü vakti belki. Bo'lmaydi. Tushishim bormi? Bu ko'rishni o'zingiz talab qildingiz. Liderning tushdi vaqti belki. Muhim ishim bor dedim-ku. Lider bilan ko'rishni ashni boshqa vaqt qo'llashtiring. Rahmat sizga lider. Kechdim ishim bor. Ha? Direktor, lider siz 2 qatim yo'l qo'ydi. Nimanda qilsiz? Voy, mushu atdigan tush, kechdan boshqa vaqt bo'lsa bo'lmamki? Men ya tamoq vaqtida lider bilan xizmat to'g'riliq paranglashmasam. Bu mening xizmatlik prinsipim. Voy, qizlar, bu sizning qo'tingiz bu yerda? Voy. Bunda qilma. Chiq. Jurum. Chiqing. Bunda qilma. Ishqisi yo'q. Jurum bexaslik qilib. Voy, yaxshi. Men diqqat qilmay qolibdim. Шығын başımdağım 10 minut vaqt qaptı. Siz o'tiravering bo'ldi. Men chiqib qatnashib kiray, yaxshi. Direktor, bugun kechda lider bilan uchrashishga o'rlashtirib qo'ygandim. Sizga dedim-ku, men vaqtim yo'q-da. Bo'lsa, lider bilan uchrashgan bo'lsangiz. Odam shunday dedimi? Yo'q. Bo'lsa direktor jayli qilmay
Bugun kechda cho'qim ko'rishgili bering. Men siz qancha qitim deyman. Xalqning oilasini shu aralashmang deb. Bunda aralashaversiz. Bunda qilsangiz ta'siringiz yaxshi bo'lmaydi qizlar. Tag'a? Keldingizmi? Olmaqım bu kız kim bo'ldi? Bu mening tuxunimning qizi. Ma'qul xo'sh. Ma'qul xo'sh. Tag'a nashta qildingizmi? Ha, siz-chi bular? Qilganmanmi? Ana qizim. Bu uyda sizda faqat tortinish bo'lib qolmasin. Bu o'zingizning uyiga o'xshash uy. Qanday bir ish bo'lsa, menga davring bo'lamdi. Ma'qul. Men shu o'zingizning dadasiga o'xshash edim. Agar menga deyamsangiz, parvar apangizga desangizmi bo'laverdi. Ma'qul. Ish qilib, siz tortinmangmi uyda. Aytib maktabga olib tizimni tutmaysizni. Xotirjam bo'ling qizim, bo'lamdi? Rahmat tag'a. Ha, bizmaydi. Men yordamlashgidek ish bormi? Yo'q, sizga bu yer tig'dak ishmi yo'q. Bo'lmasa siz uyga kirib parvar apangizga qarashib bering. Ma'qul. Ma'qul, xo'sh qizim. Haras tag'a, kimlikim chiqibdi. Va? Shundaymi? Endi xotirjam bo'lgan bo'ldik-da bo'lam, ha? Yaxshi bo'pti. Ben ish qilmadim hamsa. Ha, ish topgan bitta. Bir talabazorda ish topdim. Bo'ldi emasmi bo'lam? Ishlab turmabsan? Ha? Meva. Qizim. Buni elang. Yo'q tag'a, oson bo'lmaydi. Elang. Yo'q, oson bo'lmaydi. Qizim, men dadangiz o'xshash adam. Xotirmoqman. Elang, o'zingizga berib bir qur kiyim elang. Endi maktabga kiyib borsiz. Rahmat tag'a. Sen billa opirib yo'lni ancha-muncha ko'rsatib qo'ygan. Parvarning nomerini deb bergin agar ezib qolgandek bo'lsa lozim bo'ldi, ha? Ma'qul. Amsi nima? Xo'sh tag'a. Xo'sh dada. Xo'sh. Hech meni xopmadi. Qanday qilaman? Jasur, meni kechiring. Unda qilmay shumon gap bo'lsin qo'ydirib qo'ying bo'lamdi. Meni kechiring. Unda qilmay shumon gap bo'lsin qo'ydirib qo'ying bo'lamdi. Aka. Keldim uka. Ko'zim uyqu qo'yib qoldi. Rana kirmadimi? Rana kiribdi kelay. Azroq pul bergandim, bozorga chiqib bir qur kiyim olib olsin deb. Kimligimi chiqibdi. Endi erta maktabga olib tizimni tutib qo'yib kelaylik deyman. Voy, pek yaxshi o'ylabsan aka. O'tgandini qaysarni buyurmay, o'zing ochib qo'ygan bo'lsang, bugungidekmish avorchilikmi yo'q bo'ladi. Shuni degina. Olimka teshdikmi? Ha, Ilyarjon. Keling. So'qma qalay degan. Aka, ansman chiqaychimi? Ma'qul.
hozir kirib turgan. Hozir soat 3:30 bo'lib ketdi bu. Ha? Ishkirga chiqanchu? Men yig'indan hozir kirishim. Kechiring, direktor, kechiring. Kechiring, ikkinchi bunda qattiq qilmayman. Shunga pek etiyen kebabmay 8'lerden kelsangiz bo'ldi. Nimish qilsiz bunda etiyen kebab yega? Yerim ustiga meni taslim qildasan sizga oltin bermaydiganda. Qarsangiz og'ir qolsiz, diqqat qiling. Bo'ldi, direktor, bo'ldi, men diqqat qilay. Umid kelgan. Etti. Childigan do'kondan ko'yib yuborasiz. Ha, bo'ldi. Bizga dadamni kechta vaqti bo'lsa ko'rishga urinishgan. Bildirdilarmi, tamoq qilarsiz? Tamoq emas. Xizmat to'g'riliq ko'rishma. Ha, bo'ldi. Ishkanlar muvofiq joydan birini o'rlashtiray. Endi shunday kulsiz. Qarang qo'riqlaringizni. Yaxshi bo'ldi. Bu mendan kechirim so'rag'an o'xshaydi. Ayol kishimi ishtachi huquqlar? Yaxshimi? Yaxshimisiz? Jasurlikni ko'rdingizmi? Ishxonasida yo'qmi ekan? Ishxonasi yo'q ekan. Ha, tushdan burun ko'rgandim, tushdan keyin dam oldim ekan. Ammo siz uyning adresini bilamsiz. To'xtatib qarab boqay. Yaxshimisiz? Qayoqqa oldingiz? Kimga oldingiz? Dadamga. Dadangizga qancha yil bo'ldi qayerda? Bilmaydi ekanman. Bo'yi basti qancha atrofida? 1.75 m atrofida. 1.75 m atrofida bo'lsa, 41-numurlik yoki 42-numurlik ayiqkasi bo'larek, qani pasolini ko'rib berdim. Qaysi pason dadangizni muvofiq qarang. Ma'qulsin, cho'nglar qanaq bo'ldi aka? Bu pason cho'nglar muvofiq keladi. Ustun xurum yumshoq, ostidan ketagini yumshoq bo'ladi. Shu muvofiq yaxtalamsiz. Kim bas qancha bo'ldi? Bas 360 so'm. 360 so'm. Bak qimmatga azroq bering aka. Bo'pti, sizga 300 so'm beray. 2 so'm bersangiz bo'lmaydi. 2 so'mga bagi bo'lmaydi bu oyoqni. Lekin qashim 2 so'm qattiqga beraydi. Qanday qiynab qo'ydingiz? Bo'pti, dadangiz qoladi ekansiz. Kuyimchan qizdek tursiz. Bo'pti, 200 so'mga beray. Rahmat. Dalgamiz almashtirsam bo'ldi-ku, ha? Bo'ldi, muvofiq kelmay qolsa, qolgan vaqtga almashtirasiz bo'ladi. Qaysab beray. Voy, yaxshimisiz? Yaxshimisiz. To'xtagan boshqani izlab kelganman. Sizni izlab kelgan. Nima? Keşoğun bir turibsiz-ku. Sizni saqlab turdim. Menimi? Ha? Men Bu nima? bu oyoqni dadangizga men oldim deb bering. Nimishqa? Qarasam, tag'amning putidagi oyoq bekli ko'nirab ketibdi. Shun bu oyoqni setib oldim. Tag'amga siz bu oyoqni men oldim deb bering. Cho'qim xo'sh bo'lib ketdi. Yo'q. Bunda hisob qamlashmaydi. Yana o'zingiz bering. Shunda qamlashidi. Siz bering, ha? Bir xo'sh qiytgan tag'amni. Ra'no, ey, unda qilmayman. Ra'no. Bo'lmaydi.
Dada. Ha, Kenjam keldingmi? Ha, chiqib damo g'ashtig'in, men sal turib chiqaman. Dada, bu yoqda. Nima ish bo'ldi? Bu yoqqa o'tiradi dada. Ma ayağım ki faqat da. Manga oyoq oldingmi? Bayram emas-da bola. Yo'q. Ayağım bekli kontrakt bitibdi. Nada, bir omdala tomamda. Bu kelganda manga oyoq olib, pulni buzib nima qiladi? Voy jinim dada, aka kelgan bir kifaqni ava. To'g'ri bilan ekanmanda. Oo, bu alamet. Toza qimmat oyoqda qiladi-ku bu. He? Anda? Yaxshi. Shunda dam keldi degina ama. Bu ham chiroyli oyoq ekan bu. Yumshoq. O'tganda men birini olmoqchi bo'lgan. Ang'ichi undan keldi bu oyoq. Dada. Ameliyatim menmi? Yaxshi xizmat qilib, senga yaqinroq tursam deyman. Lekin faqat xizmat qilmadim. Nima deydigan sen Kenja? Men bilaman. Faqat kutgan yerimda chiqamadim. Oldin rost bayqaqish. Qara bola. O'g'il balig'i degan fursat ko'p bo'ladi. Hozir bo'lmiz keyin bo'ladi. Ha tirishiyotsa, jafo tortishdan qo'rqmasaqlam, natija bizga yar bo'ladi. Unda oson umidsizlanib ketma, bo'lamdi? Ha? Oyoq. Yo, shunda yaxshi keldi bolam mana. Ham yumshoq, ham chiroyli, qimmat oyoqda bu. O'zimnikidekla qara. Bak, razmisini to'g'ri olsa degina. Hey. Sen bu charchab qolding balki. Chiqib damog'ash to'g'ri. Men sal turib aqlli chiqman. Anda bo'lishimiz bo'lamdi? Chiq. Mana, chiqishdi. Ha. Chanto, ha? To'xta. Mana oyoq oldim deb, menimda pulim bormi yo'qmi? Pul bor? Hey, yo'q. Rostda? To'xta. Dadamdan pul lozim bo'lsa, so'rab shu vaqt beramsa. Nima bo'laman? Pulim bor dada. Sen qo'y. O'g'il boladiga yana pul qamiz bo'lmaydi. Bundan keyin pulni tugisi men pat-pat debdi, men unutib qoldi ekanman, juma bo'lam. Ha? Ma'qul. Cesur. Mening gapim tuz. Gapni aytib o'tirmay. Ko'nglingiz ketdi. Yo'q, nima gap bo'lsa aytaveram. Men bugun Darna to'g'riliq paranglashaymikin deb kelgan. Bildim. Darnadan alsam, chiqinlar alışvatqili xeyli uzun bo'ldi. Ha, 4 yildek bo'lib qoldi. Maktabga chaqirib yurgan to'q. Lekin men Bernaning doktorxona boshlig'ining qizi ekanligini faqat bilmaydim. Shu qaysi kuni sizlarning uyiga borgan chaqda bildim. Shundaqmi? Darna sizga demaganmi? Yo'q. Deb baxmagan. Undaq bo'lsa, qachonroq to'y qilishni o'ylashyapsizlar? Bizda to'y to'g'riliq maslahatlashmadik. Avval bir kasbda utuq qozongandan keyin, Kasbda utuq qozongandan keyin Barna, nimishqa o'z uyining ahvolini sizga demidi? Buni o'ylab boqdingizmi? Chunki Barna ishqinglarning maskanmaydiganlarni allab bor his qilgan. Cesur. Men gapni udil davray. Ko'nglingiz ammo. Daviram. Men sening to'yinglarga qo'shilmayman.
Siz barnaq mas kelmaysiz. İşkanlar başqa dünyanın kişileri. Siz barnaq neyin qıpıralaysiz. Siz bizden degan yerimizden çıqa alamsiz. Adisi toyda 150 kvadrat metrlik uy ala alamsiz. Yo'q. Alamayman. Alamaysiz. Ondaqda çoğunlar bilan birga turmoqchimi? Qarang Jasur. Barna kichigidan tatib paqqacha patatib baqmagan. O sizlarning uyga kunanmaydi. Eng yaxshisi ishkinglar vaqtida munosibman o'zinglar yaxshi. Bu ikkilarga foydali. Gapingizni tushundim. Jasur. Har qanday bir ona bo'g'chi o'z qizining jafo tortishini, baxtsiz bo'lib qolishni hargiz xohlamaydi. Siz meni to'g'ri tushuning. Ben şahsen rol oynayan vaktimde yüzümni kirimçikka, kiyimlerimden hemmisini kiyimçik tapşırıp vermem. Çünkü ben obraz üçün özlemge mesul boğunum bilen o kirimçi yüzümüzki kirimga şu obraz boyunca talep koyup alıdı. Kiyimçi üçümüzki kiyimge obraz boyunca talep koygan gün ular mağık qarganda tekme esnaydı mükemmel oynaydı. Şununğa aşında vaqtda aşınında işte bir yer kitqaga yerge özlemning diqqat qilmag'idan shundaq atisliman yeni birsiga har bir adam rol alıdı. Rol o'ynagan vaqtlarimda rejissor Islamjon Varisovich arqali shundaq rahmatimni bildirgim keldi. U bizning oldimizga aynak. Islamjon Varis har vaqt bizga qanday talab qo'ygan bo'lsa, obrazning eng mukammal, eng to'xtagan yeriga talab qo'ydi. Şunu o'rinlash uchun qanchalik jafo olsa, bir ko'rinishni necha qitim, necha 10 qitim olgan yerlarimiz bor. Nimishga eng mukammal, eng yaxshisini tomoshabinga sunaydi. Buning o'tirishki jafoni hammamiz shu yerda xizmat qilayotgan har bir odam his qilamiz. Bizgo artistlarimiz, biz yoshga cho'nkanmiz, bizni har sohada xizmatchilar, masalan, ash atrofda chiroqchi deyli, hammasi bizga hurmat bildirdi, bizni asraydi. Soğuk olsa iskiyaga kirib isindirdi. Lekin ularchi, ular eng soğuk, eng birinchi safda ishlaydi. Bugun yana shulardanmi shundaq bir hal so'rag'im keldi. Mushu rolni o'ynab shundaq bir esimda eng oxirgi bir maydon ko'rinishlarda akamning og'rib qolgan bir yerlarini ko'rgan bir ko'rinishim bor. Shu ko'rinish kirgan vaqtga hissiyotim hech qachon esimdan chiqmaydi. Manlarimiz mushu film qatnashgan har birisining esidan chiqmamligi deyman. O vaqt o'ynashnimi har bir odam o'ynay olishini atayın. Abdullahning ko'zining chanaqlari qizirib ketgan. Mushu rolni qayta ilishimiz kerak. Kino ishlab baqqanlarning har birisi biladi. O'tir ko'rinish, yaqin ko'rinish, cho'ng ko'rinish degandek mush ko'rinishlarning hammasiga o'xshash bir hissiyotda, xuddi bir dayri kayniga yondirib qayta qo'yilgandek ashundaq chiqirib berishimiz kerak-da. Mushunda vaqt hissiyotni shundaq bo'lish kerak. Ash ko'rinishlarni at bo'lgan vaqtimizda Abdullah'ın bolsun, mening bolsun, her ikimizning yuraklarimiz o'rnidan qo'zg'alib, kalpiklarimiz ko'kirib, hammadan shundaq ansirabdi. Biz sog'-salomat o'tib oldik. Mana bugungi kunlikda eng kulgan, eng baxt tuyg'usiga cho'mgan ruhiy holatimizda shu jafolarimizni eslab o'tiribdimiz.